do'stlar, bugun kichkintoyimiz, erkatoyimiz Robiyaxon tug'ilgan kunlari. Ay jonim chiroyli qilib, o'zlar choyxona palov qilib osh qilibdilar. Mana Robiya mehmonlarni kutadi. Pishgan rissi chiroylisini tanlashib tayyorladim. Mana biz tayyormiz. Faqat kene yugurdilar bobo. Hamisha mana shu akalaringni, opalaringni bizni ishonchimizni oqlab yurgan qizim. Umring uzoq bo'lsin. Robiyaxonni tug'ilgan kunlari. Yubiley mana 15 yosh. 51 yil. Ey, aha, yo'q, mana qilamiz. Mana qilamiz.